Men o'zbek. Sen esa qoraqalpoqsan. Turklar dunyosida sen ham urvoqsan. Agar men tuproq bo'lsam, sen ham tuproqsan. O'zbekka yetidan tusqan inim. Seni qo'llab turar ulug' mamlakat. Yurtboshi yaxshilik tilaydi faqat. Niyating hamisha bo'lsin ijobat. Ham yo'ldosh, ham qo'ldosh, ham sirdosh inim. Umidvor yashaymiz doril zamonda. Birimiz Nukusda yoki Qo'qonda. Umuman aytganda O'zbekistonda. Senga bo'lajakmiz ko'zi qosh inim.